aleyküm kadirli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, Ruxsor telekanalini doimiy va qadrli, qadirdon, sevimli muxlis va muxlisalari. Assalomu alaykum, yurtimizning fidoi va sevimli insonlari. Bugun sizlar uchun ilk bor efir yuzini ko'rayotgan hamda biz uchun eng buyuk insonlar hisoblangan ota-onalarimiz haqidagi ko'rsatuvni taqdim etmoqchimiz. Ko'rsatuvimizning nomini esa Hazrati Inson deb nomladik. Bugun vodiyimizning gavhari bo'lmish Farg'onamizning boy badavlat, serfarzand, ziyoli, o'z mehnatlari orqali obro' e'tiborga sazovor bo'lgan va ko'plab oilalarga ibrat bo'lib kelayotgan Tohirovlar xonadoniga tashrif buyurdik. 9 oy, 9 kun asragaylar butun jo'shib aytaylik bugun onalarga ming rahmat. O'zi yemay yedirgan, o'zi kiymay kiydirgan, kimligimiz bildirgan onalarga ming rahmat. G'amga otmang qalbini, ko'taraylik ko'nglini. Alloh bersin umrini. Onalarga ming rahmat. Assalomu alaykum, onajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Assalomu alaykum, hojona. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Xudoga shukr. Hammamiz tinchmiz, o'ynab kulib yuribmiz. Sizlarga ham shunday kunlar yetkazsin. Allohga shukr. Onajon, sizni ko'rgani keldik, ham suhbatlashgani keldik. Ozgina sizni suhbatlaringizni olaylik. Yur, yur, onajon, o'zingiz. Qadrli tomoshabinlar, bugun mana bayram arafasi bo'lganligi uchun onajonimizni yonlariga didorlashib, dildan mazza qilib suhbatlash uchun onajonimizni xonadonlariga ziyoratga keldik. Albatta, bilasizmi, xalqimizda bir chiroyli naql borda, oltin olma duo ol deyishadi. Chunki yosh ulug' insonlarning duolari, ularning samimiy niyatlari bizni yaxshi inson bo'lishimizga ham o'zini bir hissasini qo'shar ekanda hayotda. Hazrati Inson ko'rsatuvining bugungi qahramoni Muqaddasxon hoji onamizdir. Assalomu alaykum. Yana bir bor assalomu alaykum hojona. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yaxshi. Assalomu. Choylardan qo'yib beramiz onamizga. Choydan ichinglar. Iloyim, sizning yoshingizga kirib yurish onaxon bizga ham nasib qilsin ilohim. Hammalaringa kelsin xudoyim. Qahardan qishloqqa tushganman Mashhadga. Hojayinimiz ilmdor ekanlar. Shunga havas qilib acham o'tganda Qur'on o'qisalar shunga beraman deb berishgan. Tug'ilgan o'g'il. Undan keyin qiz tug'ilib, qolgani faqat nima 8ta xudo xolasa. Hammalari kelinlarim, xudoga shukr, o'ziga ham yaxshi, biz ham o'shanga yarasha harakatimiz bor edi. Endi hojona 11 ta farzandingiz bor ekan-a? Nechta o'g'il, nechta qiz? Bir dona qiz, ikkinchi edi. Birinchi o'g'ildan keyin. Ne 6-chi qizimdan keyin yana 7-chi qizimdan o'g'limdan keyin qiz tug'ganman. Men yana 8-sini tug'ganman. Demak, eng badavlat inson ekan. 8-ta o'g'il. Kolxozda ketmanam chopdi. Shaharlik kelindi. Joyini ko'ringlar, ey sallar deb tabirchilar bilanchaydi ham men shaharlikda bolasini tervataman deyishardi. Ro'zani Ali o'ti bilan chopganimga yashar maqilishar edi. Mana shu nima tug'ilgandan keyin vaytga tushib sizlar ko'rgansizlar. Nimaga g'o'zani o'tini qimi chopasizlar derdi tavilcha kuldirib. Ne hayot shunaqa ekan. Onajon, hozir necha yoshdasiz? Men 81-da, 40-chi yilmanda. 81 yoshga to'libdilar. 57-chi yil turmush ko'rganman. Yana nimasiga tug'ilgan bola o'g'lim yana. Mana shunday 8 ta o'g'il, 2 ta farzandni tarbiyalashda qiyinchiliklar ancha
o'ziga yarasha mashaqqatlar bo'lganmi onajon? Yo'q, juda bolalarim ham o'zi tarbiyali bo'lgan. Xudo xolasa, vaqiyam, bag'iga ham shunaqa bo'lsin. Ayol hammalari hunarli bo'lgan. Katta o'g'lim birinchi otadan ham ziyoda bo'lib ukalarni boshlagan. Shunaqa qilib, harmiyaga ketganda ham kelishiga, ketishiga nihoyatda tarbiyali edi. Shunaqa qilib endi. Qaysi farzandingizni o'zingizni hislatlaringizni ko'rasiz? Hammasini ajratganim yo'q, xudo xolasa. Bir xil nevaralarim ham, kelinlarim ham, bolalarim ham bir xil. Hojona, o'g'illaringizga kelin olishda nimalarga ahamiyat bergansiz? Qaysi jihatlarga ahamiyat bergansiz? Borsam o'zimni yoqtirish bo'ladimi? İkincisiga kelmayapti, dedim, chaqirishardi. Hojona, sovchilikka borganingizda nimalarga ahamiyat bergansiz? Menmi? Shu onasi o'g'limmi, otasi menmi? O'shani bo'ldi. Bolasi ham bo'ladi deganman. Hozirda ko'ngiz to'lganmi kelinlaringizdan? Xudoga shukr. Xo'jayinim jicha namozxon, ashna nima edilar-da. Hali hozir 4-chi kelinim ham, hozir ham dadalari, akalari edi. Qorakam uchun berganmiz qizimiz, ukamiz deb. Bu kelinlarga qaramay, ko'chalarda suv sepib, ettaman namoz o'qib olib, shupriyasdaman. Voy aya, shuncha keliningiz o'tirib shunaqami? Biz ham havas qildik deb, etajlar shupurishar, suv sepishib. Mana onajon, o'zingiz ham kelin bo'lgansiz, ha, hojona. Mana shu kelinlik davrlaringiz ham bir eslaylik. Ha, endi kelin yoshdik, biz unaqa manaqani bilmaganmiz. Bir onadan so'rashibdi-da, ko'proq qaysi farzandingizni yaxshi ko'rasiz desa, safardan kelguncha safardagisini, sog'ayguncha bemorini, o'lguncha hamma farzandimni yaxshi ko'raman degan ekan Gunoza opa. Katta bo'lgunigacha, kichigini, to bu dunyoni tark etgunimgacha barcha farzandlarimni aziz ko'raman degan ekanlar. Kelinglar, hojonamizga ham shu savolni berib ko'raylik. Hojona, o'zingiz shaxsan siz qaysi farzandingizni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Bo'ladi-ku, qaysidir boshqacha mehr bo'ladi. Men barisini ba yaxshi ko'rdim. Nimaga desam, o'tiring desam, o'tirdi o'sha bolalarim. O'ynab keling desam, xo'p deyishdi. Men aytdi, ishimizni qilamiz desam, o'shani qildi-da. O'shaning uchun hozirgi ta'minni hozir kechiray deyman. Bolalarimiz yo erkalar bo'lib qolgan, yo nima bo'lib qolgan. Jiccha qaysarlar bo'ladi bir xilga bo'ldi nevaralarim. Hojona, yana bir savol bermoqchimanda. Qaysi keliningiz o'zi tayyorlagan ovqatini yegisi keladi? Bo'ladi-ku hamma odamda. Qaysi keliningizni qo'li shirin? Bu hammalari ham bir chiroyli qo'lishgan. Ammo yoqmay qolsa ham ichib ovqatni mazza qilmaydi. Keyin mana nima qilsangiz bo'ladimi qizim desam, xo'p deyishgan. Yo'q, deyishmagan, xudo xolasa. Hoji onamiz mana so'zlarini eshityapman, eng badavlat inson ekanda. Haqiqatdan insonni havas keladi. Hojona, nabiralardan nechta? Nevarami? Nevaralar, ha. Sanasam ko'pmikin, 60 ta, 70 ta. Hojona, mana shuncha farzandni tarbiyalab, voyaga yetkizdingiz. Shuncha jasoratni qayerdan oldingiz? Siri nimada? Mehnat qildim. Qildim o'zim. Mana biz eshitishimizcha ko'p farzandlarni onajonisi bo'lib, farzandlaringiz sizga bir farzandlik vazifalarini bajarish uchun hojilarga olib borishgan ekan. Ozgina shu haqida ham gapirib berasizmi? Endi ko'rib, olib borishib, nima qilishdi? Rahmat, bolalarim uchun rozi bo'lgan uchun Xudoga shukr, bular ham o'ziga yarasha. Xudoga shukr. Mana birinchi katta o'g'lim o'shaning uchun bilar ekan, Alloh nima qilib mana olib bordi. Üçüncü oğlu. Birinci neki dedesine o barış diyor katta oğlu. Onajon, mana şundi katta oilaga mehrli, oqibatli bo'lish uchun nimalarga rioya qilish kerak? Endi her narsaga aralashali, achchiqlanib bir nima qilganingiz bo'lmaydi. Ha, bugun bo'lmasa ertaga bo'ladi deb sabr qilsangiz bo'ldi. Sabr. Sabr. Sabr bilan ish bitadi. Hayot shunaqa ekan. Hojona, har bir insonni boshida yomon kunlar bora. Tushadi, ha? Mana shu yomon kunlaringizda vaziyatdan chiqish uchun nima qilasiz? O'zingizni qanday tutgansiz? Men birovni g'iyvat ham qilmayman. Mana shu sabrdagi oltinda hamma ishda. O'zingiz bilan o'zingiz qolganingizda nimalarni o'ylaysiz ko'proq? Alloh o'zimga nima bergan endi. Men ham o'zimga yarasha sani vazifangni qilay deyman, uflayman, chiqib turaman.
Hocana. Qo'lingizga oltin tayoqcha tushib qolsa, nimalarni bir tilak bildirgan bo'lardingiz? Endi Allohga shukr qilardim-da birinchi navbatda. Menga o'xshagan mana onalardan ko'paysin, yurtimiz ham tinch bo'lsin, qo'shoqlarimiz ham tinch bo'lsin. Hammani topgani shirin hayot bo'lsin-da. Hammadan tishli yaxshi. Hojonam, siz bilan mazza qilib suhbatlashyapmiz. Havas qildik to'g'risi. Ha, rahmat. Onalarning har birta so'zlari bir yoshlarning ko'ngillariga shodlik bag'ishlaydi. Albatta, chunki har birta so'zi onalarimiz, otalarimiz biz uchun pand nasihatda. Bunday umrni raqamlar bilan aytish oson, lekin bosib o'tgan yo'llari, izlari naqadar bir kitob menimcha. Haqiqiy ma'noda Hazrati inson deb bejizga nomlamadik. Onajonim, bizi sizga atagan ozginagina hadiyalarimiz bor edi. Bugungi ko'rsatuvimizni birinchi bor sizning xonadoningizda siz bilan suhbatlashib boshladik. Qo'ybrak modalar uyidan siz uchun ajoyib bejirim bo'lgan liboslarni sovg'a qilamiz va xomiyimiz Xurshida xonimni taklif qilmoqchimiz. Ana, xomiyimiz kelyapti. Onajonimiz, bizi xomiyimizni sizga atagan sovg'alari bor ekan. Sizlar ham o'tiringlar endi bo'lmasa bular. Ana, sizga sovg'alar. Hojonam, sizga yoshingizga yetib yuraylik. Doim sog' bo'ling. Bizga o'xshab, o'zingizdan ko'payishi va qilinglar. Hurmat. Xomiyimiz o'zlarining qo'llari bilan tikib sizga tayyorlab keptilar, onajon. Rahmat. Sizni yoshingizga kirsinlar iloyim. Yetinglar, hammalaring tarjonli sog' bo'lsin. Havas qilganlarga yetib. Ana. Mana azizlar, Tohirovlarning asoschilari, rahmatli Toj Muhammad aka, hamda Muqaddasxon aya qarib 44 yil ahil inoq va farovon hayot kechirganlar. Toj Muhammad akani olamdan o'tganlariga 20 yil bo'libdiki, Muqaddasxon onamiz turmush o'rtoqlarining yo'qligini bildirmay katta oilani o'z nasihatlari, duolari bilan tinchligi, osoyishtaligini hamon boshqarib kelmoqdalar. Kimdir savol berdi. Aytkil Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga. Kimga ko'p yaxshilik aylayin faqat ota-onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi. Tingla birodar, so'zimni bir bora quloqqa ilgil. Imkon topa olsang dunyoda agar, eng avval onangga, onangga yaxshilik qilgin. Men bu jonimni, ya'ni bu oilani eng sevimli nabiralaridan hisoblanaman. Kasbimdan kelib tanishtirsam o'zimni, men dizaynerman, ya'ni liboslar bo'yicha dizaynerman. Nimaga kasbim haqida gapirayotganimni hozir sizlarga aytib beraman. Chunki buvijonim Muqaddasxon hoji ona oldin shu ish bilan shug'ullanganlar, ya'ni chevarchilik bilan buvamdan ilhomlangan holda shu kasbimni tanlaganman. Faqat kasbimda emas, hayotda o'z yo'limni topishimda ham birinchi bo'lib fokusimni buvamga qarataman. Buvam men uchun hayotimda eng katta motivatorim. Sabrlari, matonatlari bilan menga har doim motivatsiya berib keladilar. Eng katta orzularimdan biri buvamni yoshlariga yetish va u kishim bosib o'tgan hayot yo'llarini matonat bilan, shijoat bilan men ham bosib o'tish. Umr mobaynida qahramon onamiz Muqaddasxon aya o'z kasblariga fidoi bo'lib, igna bilan quduq qazigandek chevarchilik kasbi orqali 11 nafar farzandlarini juda katta metin iroda, sabr toqat, yillar davomida o'zlari yolg'iz ona darajasida qanchadan-qancha mashaqqatlarga bardosh berib, farzandlarini jamiyatimizning eng kerakli insonlari bo'lib yetishida o'zlarini fidoi mehr-muhabbatlarini ayamadilar. Men bu yerga kelganimga 41 yil bo'ldi.
41 yılda ben bu canımda 19 yaşımda kelin bulup kelganman. Hamma yo'lda buvim o'rgatganlar, Xudoga shukr. Shularni orqalarida mana shuncha yil yashab, 5 ta bolali bo'ldik, 15 ta nevarali bo'ldik. Buvim o'g'itlarini olib, kam bo'lmadik. Qadri baland qadrdonlarim, aziz mehribonlarim. 36 yil bo'lgan bo'lsa, bu 36 yilda ichida baland, past, yaxshi, yomon kunlarda o'tkazdik. Shu onamizni o'g'itlari bilan o'rgatib bergan sabrda o'rgatganlari bilan shu darajaga yetib keldik. Dadam rahmatli Tojimat hoji dada bor edilar. Shu kishim aytardilar. Sabrni o'rganing qizim, sabrni tagida juda katta ma'no bor. Sabr qilsangiz, sabr sizni oqtarib kelib, maqsadingizga yetkazadi. Har doim sabrni o'rganing deb o'rgatganlar. Ilohim o'sinlar, hammalaring tanjonlaring sog' bo'lsin. Eng avvalo aka-ukalar birdan bo'lish, bir-birlari bilan mehr-oqibatli bo'lishib, hamisha dasturxonimiz o'zi har doim shunaqa o'tiramiz-u, bundan ham ziyoda bo'lib o'tirishli davomli bo'lsin ilohim. Onajonim, tanjoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Hammamizga bosh bo'ldik. Bilmaganimizni o'rgatdingiz, bilganimizga qo'shdingiz. Hammamizni siz orqali farzandlarimiz mana shu darajaga yetib yurishibdi. Eng avvalo o'g'il farzandlar tuqqaningiz uchun rahmat. Farzandlaringiz uchun hammamiz sizga rahmat aytamiz. Bollarimiz mana hammalarimiz farzandlarimizni chiqardik, uyladik, chevarali bo'ldingiz mana. Hammamiz ilohim baxtimizga sog' bo'ling. Men mahalladan tushganman, mahallada kelinman. Xudoga shukr, mana yangi nima bo'lishganda ko'pgina o'g'illik ekan. Men tuymayman, men endi biz oshchilik edi. Yo'q desam, yo'q, nima yaxshi bo'ladi. Nima qilmagin, ko'pchilik yaxshi ham yonimizda bo'lasan deb dadam mashina deganlar yonimizda ko'rgan kirib chiqqanimizda ko'rib turamiz deganlar. Buvam endi tanjonlar sog' bo'lsin. Bitta nimalar hech qachon meni yodimdan chiqmaydi. Ashu yangi kelinligimda bosh qorong'imikin bu kelin deb buvam bozorga chiqardilar. 1 litrlikka qurt olib kelib, indamasdilar. Nimanga, verandamga, tokchaga qo'yib qo'yardilar. Lekin iyi mani nimani nima qo'yib qo'yibdilar buvamdir deb. Yo nima kechqurun ovqatlanmasdan uyatib uyga kirib ketsam, bitta chiniga, bitta tarilkaga monti bom suyuqatmi xo'jayinimdan kirgizib yuborardilar. Men bu ovqatlanmadi olib kirib bergindirdilar. Ilohim tanjonlar sog' bo'lsin buvamga o'xshab. Ilohim yurakli bizam. Taqdirim shu buvamni qo'llarida ekan, turinchi o'g'illariga turmushga chiqdim. Men buvamdan ming marta roziman. Buvam shunday onaga xonadonga kelganimdan xursandman. Chunki farzandlari, hamma farzandlari, o'g'illari bizga suyanchiq, mehribon umr yo'ldosh bo'lib yashashyapti. Bizi baxtimizga doim buvajonim sog' bo'lsinlar. Buvajonimiz bizga ko'p o'g'itlarni o'rgatganlar. Ko'p narsani hayotda betkitib, xursandchilikka yo'yib ketishni o'rgatganlar. Dadam rahmatli, chunki yaxshi inson bo'lganlarda doim onajonimga ham dard bo'lib turardilar. Ko'p maslahatlar berardilar. Onamiz dadamizning gaplariga quloq solardilar. Bizni ko'rishib, o'zlaricha aytishadiki, siz Muqaddasxon ayani kelinlari basmiz deyishadi. Voy, siz topib aytdingiz, qattan bildingiz desak, qatingizga o'xshab turibdi deyishadi. Men onajonimni juda ham hurmat qilaman. Dil izhorlarimni doim u kishimga aytib turaman. Bugun ham onamga ta'zim bilan aytaman. Onajonim, davralarda ko'rki, e'zozida bo'ldingiz. Mehribon do'st, ona ustoz bo'ldingiz. Qadrladingiz, qadr topdingiz. O'tgan kunlarni g'animat bildingiz. Ilohim, farzandlaringiz sizga duo qilamiz. To'rilarimizni to'ldirib yuring, onajon. Hamisha xursandchiliklarimizda yurib, 100 yoshlarga kining, sog' bo'ling. Men bu oilada 7-chi kelinman. Allohga beadad behisob shukr shunday hoji onaga kelin qilib qo'yganiga. Men onam birinchi o'rinda sabrlarini yaxshi ko'raman. Boshlaridan nima o'tsa ham sabr qilganlar, aytib bersalar ham o'zim o'tirib bardoshlariga to'g'risi tan beraman. Biz hali yosh bo'lsak ham bunaqa kuch-quvvat qatdan olganliklar deb har doim o'ylayman. Nima deyman, har doim doim vaqtimizga birinchi o'rinda sog' bo'lsinlar. Men oilada 2-chi qizlariman. 9-farzand, 8 o'g'il,
ikkita qizimiz. Xudoga shukr, onam qahramon onalar. Onam endi til ojiz. Hozirgacha u kishimiz sabr qanotlariga tan berib, shu onamni farzandligidan faxrlanib yashayman. Kenyalarim ham tanjoni sog' bo'lsin. Hammalari men oyli jijidim shekilli, katta Kenya ham kelganlar. Ashu o'kirib ketardilar, eslayman shu katta Kenya ham. Keyin bog'chaga borgan paytimda ikkinchi Kenya ham kelganlar. Shularni hozir Kenya deya olmayman bularni. O'zim onamdek gaplashaman, sirim aytaman. Xullas bu oilani shuncha erkaroqman. Shu kungacha ayamni doim havas qilib, havas qilib Allohga shukr ayamni kunlarini ham ko'ryapmiz. Biz ham to'rtta kelin oldik. Hoca nima dedilar? Hojonani havas qiling. Havas qilsangiz havas yetasiz dedilar. Allohga beadad behisob shukr. Ayniqsa Olimaxonda olishda juda katta rol o'ynaganman men ayamni. Doim yonlari dedim. Shu kungacha mana hozir ham chaqiradilar. İbrahimcan bana sattı kendine dediler, çıkıp nonuçta kalıp, birle oturup, ayağım bile hamdardılaştırıp çıkıp gittiğimiz. Maşette 8'de gelin bu lise, 8'de yiğitler var. O da yeşkür, elhamdülillah, 2'de kızlar var. Kızlar hem singilimiz diye bu barışken. Ortağım aitmakçı, 44 yıl, 45 yıl buldum, maşı mahalleye gelin bulup gelinimizde. Tüylerimizde, yakşalık güllerimizde, hammamızda boş bulup, turularımızda oturup, oturup dua kılarlar. Unta bolani boqib katta qilish hammaga basla hozir. Xudoga shukr mana oz 80 ni ochdilar. Mana hozir ham ukinda xabar oldingmi, opingda xabar oldingmi deb turadilar mana shu. Bir kun ko'rmay qolsa bor xabar olib qo'ygin. Tinchlikmi, yaxshimi ekanlar deb turadilar. Esimizga solib turadilar. Xudoga shukr mana shum yaxshi tarbiya bergan ekanlar. Mana kam bo'lganimiz yo'q. Avazbek, yana bizi bir ajoyib sovg'amizni hadya etib qo'yaylik. Mayli, mayli, yaxshi bo'lardi. Barcha muxlislar sevib tinglaydigan xush ovoz xonanda ustozimiz Murod aka Ibragimovni taklif etib qo'yganman. Ana syurprizim, mana agar ijozat bersangiz. Mayli, mayli, yaxshi bo'lardi. Ustozni taklif qilsangiz-da, onajonimizni sevgan qo'shiqlaridan chiroyli kuylab hadyalari bor ekan, tabriklab qo'ysalar. Mana, mana, mana ustozimiz ham kelib qoldilar, ustozimiz. Ustozimiz. Assalomu alaykum. Rahmatdan joni sog' olsin. Allohga shukr. Mardamsiz. Ayyomlaringiz bilan, bayramlaringiz muborak bo'lsin. 100 yil shukring. Shunchalik nima qilsin? Ovora bo'lsin. Sizga, sizga ustozimiz sovg'alari bor ekan, onajon. Bo'ldi, bas. Mashinaga qo'ysinlar. Siz ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bag'oyat. Ben ona hanımı görgelimden kursanma. Rahmet. Bahtımızda sağ olun ona hanım. Bayramlarınız mübarek olsun. Rahmet. Farzallarınızı, nivara, çivara, ivaralar, duvaralarla boş bulu yürüyün ilahim. Bahtımızda sağ olun. Hamamızı onamışsınız. Allah razı olsun. Şuna olsun. İlahim. Selamat olsun. Şimdi ona hanım, sanat görmen. Bana soğukan koşun bile. Albatta, albatta. Teşekkür, teşekkür. Teşekkür, rahmet. Juda ulug' ish bo'lardi. Ona jonimiz uchun o'zlari sevgan qo'shig'ini bir hadya qilsinlar. Nonda ham. Xo'p, rahmat, rahmat. Olinglar. Jannat onaning oyog'ini ostida degani bejiz emas. O'shaning uchun onaning hurmat qiling. Ko'nglida g'am bo'lmasin. Onaning hurmat qiling. Könlüde ağam bulmasın, könlüge ağaçlık çip, közlerinem bulmasın. Ağlanı özge bilip, hiç kaçar sır saklaman. Ağlanı özge bilip, hiç kaçan sır saklaman.
Akıbet bir gün kilip anam özüm bulmasın. Yarın yüzlü işkini koymayın yüzünden belen. Analik mihri ketip yorga mehrem bulmasın. Anani hürmet kılın kimse yoğundan ılık. Hakkıya aylen dua bir ömür kem bulmasın. Anani hürmet kılın kimse yoğundan ılık. Hakkıya aylen dua bir ömür kem bulmasın. Analarımız, opa singiller, kızlarımız bayramların mübarek bulsin. Rahmat ustoz, rahmat. Bayramların mübarek olsun. Bugungi kunga kelib, onaxon farzandlaridan xursand bo'lib, shukrona aytib, xonadonlarni to'rida o'tirganlarni guvoh bo'ldik. Feruzoba, Gunozoba to'g'risi mana shu xonadonning oila a'zolariga, hoji onamizga juda ham bir havasim keldi, chunki juda ham bir ahli oila ekan, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz Avazbek, sababi bu xonadonning o'zini hazrati inson buyuk qadri baland onajonlarini borligidandir. O'zlarini duolari bilan farzandlariga, nevaralariga, yurtimizga berayotgan duolari bilan shu xonadonda quyosh doimo porlab turibdi. Kelinglar, unday bo'lsa shu chiroyli so'zlarimizni onajonimizga atab qo'ysak. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yu, mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 100 yoshigacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tuni kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha.